7, 46, 4,5 mas. Hop. Bir joyga olgan aka 4 million 300 ming so'mdan. Assalomu alaykum, Rivojli Arzonchi kanalining ashaddiy muxlislari, obunachilar, tuzukmisizlar? Hammalaringga kirib kelgan ro'za ayyom muborak bo'lsin. Tuzukmisizlar, hammalaring yaxshimisizlar? Ozgina orada uzilish bo'lib qoldi. Avvalo ming bor uzr, hammalaringdan uzr so'ragan holatda. Xudo xolasa bugun videoni oxirigacha kuzatib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib turinglar. Qirg'iziston Bishkekdan qo'zi qo'chqorlarni zo'rlari keldi. Legendalari kelgan, narxini ham xudo xolasa arzon narxlarda qo'yib beramiz. Obunachilar laykni bosib, yaqin birodarlarga, tanish bilishlarga jo'natib, qo'llab-quvvatlab, поддержка da bo'lib tursalar ham bo'ldi, obunachilar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Rivojiddin Arzonchi kanalining obunachilari, ashaddiy muxlislari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunday go'zal qo'chqor ishqibozlari. Obunachilar, xo'p. Biz mana bugun съёмка miz 2026-yil 21 fevral hafta kuniga shanba. Bu съёмка larimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida, o'sha arzonchi optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida. Xo'p, bu yerda arzonchilarni ham arzonchisi Rivojiddin akani mini qo'y fermagalariga kelgan ekanmiz. Ya'ni Xo'p. o'sha o'zimizni O'zimizni. Obunachilar, nimalaring, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Съёмка larimizni ukamiz Rustamjon bilan olib borib berishga iloji boricha sizlarga to'liq ma'lumotni berib borishga harakat qilamiz, obunachilar. Yoqsa bitta-bitta laykni bosib qo'ysalaring, qo'llab-quvvatlab tursalaring, sizlardan ugina, bizdan bugina deydi-yu. Shunday, Albatta, obunachilar. to'ppa-to'g'ri. Xo'p. Qo'chqorlarni zo'rlari kelgan, xudo xolasa birinchi partiyamizga Xo'p aka, soni 14 dona. Soni 14 dona, ha? Soni Bular 14 yosh dona. oyliklari. Yosh oyliklari 11 oylik, 12 oylik atrofida. 11-12 oylik atrofida o'zi Yemini go'zal yeb ekan. turgan jetidan borib Mashalloh, yemini obunachilar. yeb. Aha. Bularda aka bo'y basti qanaqa bo'lar ekan endi? Bo'ybastlarni videoda ham o'lchab beramiz. O'lchab beramiz, qani? Сразу. Bitta qorasidan, bitta sarig'idan o'lchab qo'ysa. Mashalloh. Ana, obunachilar. Mana yerdan balandligi 85 плюс chiqyapti. 85 плюс. Hop. Hop. 85 ga olishsin. 85 ga Yana olishsin. To'sib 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 qo'y. Endi odam kamchilik Albatta. topolmaysizlar, obunachilar. Tushungan holatda bag'i ham Ha. obunachilar. Mana Xo'p, mana. sarig'idan ham bitta. Sarig'idan ham o'lchab qo'y. Jiyan, sen to'sib turaver, qani? Ber. Aha. Men o'zim ushlab turaveraman mana. Bu ham 85 chiqyapti. Bu 90 ga yaqin o'sha bu ham. Xullas. 85 плюс минус. 85 плюс минус. Плюс 1 santim minus. Xo'p. Bo'yga talashmaymiz. Bo'yini o'lchashimiz maqsad shu uzoqdan, masofadan turib oluvchi Odamlar, obunachilar, aha. qanday qo'yib olishayotganini xom taxmin o'zlarini счёт larni chiqarib olish uchun. Bilib olish uchun. Ha. O'sha maqsadda bo'yini o'lchaladi, xolos. Xo'p, aka. Yemini yeb turgan, salomatliklari zo'r. Bir Yaxshi. hafta garantiyasi bor uka. Yana garantiyasi bor, xudo xolasa. Ha, Xo'p aka, garantiyasi bor. Bularni endi nima deymiz? Nech puldan deymiz? Qo'chqorlarni ammo удар lari ekan. Tik dumba bir Uka, o, qisqa va lo'nda qilib qo'ya qilamiz. Qisqa va lo'nda qilib aytib qo'yaman aka. Bir joyga olishadigan bo'lsa uka, u 6 million 58 yo'q gap. Mana. Hop. 5 million 500 ming so'mdan оптом hammasi olgan, Samarqandgacha доставка si бесплатно, obunachilar, yetkazib olib borib beramiz Samarqandgacha. 5 million 500 ming so'm. 5 million 500 ming 5 so'mdan. million 500 ming so'mdan aka. O'tadigan joyda va xayri bor, xudo Ha, xolasa. telefon qilishsa aytganimiz bo'lmaydi, magazin emas. O'tganda ham chiroyli o'tib beradigan yer bor-da, sababi telefon qilishsa ham, kelishsa ham xayrisi bor. Xayrisi bor, barakasi bor. Barakasi bor albatta. Mana qarang, Rivojin aka. Hop, telefon qilishsin, telefon qilishini kutmang-da, hading chiroylab, mana qo'pol qilib aytganda aybingiz yo'q mana. Qancha obunachilar kutishdi sizni. Qancha перекур bo'ldi o'rtada. Ha. To'g'ri. Shunday qilingki, shashiltirib qo'ying obunachilarni, shuni olib bor baraka Rivojdan. Mana 14 tasi menga ketdi deb shuni qo'ng'iroq Bo'ldi, qilishganda uka. aka, o'xshatib shunday. Obunachi, menga qarang, mana obunachilar shuncha kutganlaring uchun 5 million 500 ming so'mdan emas. Yo'q. 5 million 500 ming so'mdan, lekin любой bozorga chiqib ko'rib olishaveradi. Behijolat. 5 million 500 mingdan bermaydi. To'ppa to'g'ri, 5 million 500 obunachilar. mingdan emas, bir joyga olishsin, 5 million 300 ming so'mdan olgan odam baraka. 5 million 300 ming bor bor ekan. Obunachilar, xudo xolasa mana 14 donasi 5 million 300 ming so'mdan. Доставка si agar hammasini bir joyga olsa Samarqandgacha ketaveradi, xudo xolasa. Samarqandgacha ketaveradi. Hammasi Samarqandgacha ketaveradi inshaalloh. Xo'p, endi buni ichida tanlab olishga bitta ikkitalabga nima qilamiz? Bitta ikkitalabga uka, bizda stil o'zgarmaydi. Оптом narxida yoqqanini tanlab. Оптом narxida tanlab olishaveradi, o'sha. Ota-onangga ming rahmat deb yozib qo'llab-quvvatlab qilib turishsa bo'ldi. Uka, duoda bo'lib tursa bo'ldi. Ha, yaxshi mana. Sen bo'ldi, qanaqa ulug' ayyom kunda Hammasini bir joyga deyishadigan bo'lsa, qarab turib o'tib beradigan joyi bor, xudo xolasa. Оптом hammasi. Оптом hammasini bir joyga Ha, olasiz. telefon qilishaversin, o'tib beramiz. Telefon qilsa ham kelib. Obunachilar qo'ng'iroq qilinglar, tavsiya qilamiz mana. Qurbonlikgacha boqib qo'ying, xudo xolasa yaxshi daromad olasiz mana. Mana ikkinchi partiyamizga bular yiriklardan ekan, Rivojin aka, xudo xolasa. Yiriklar oldi. ikki tishga chiqardi. Oldi ikki tishga chiqardi. Ha, tish buzishga yaqinlari. Tish buzishga yaqinlar. Rosa o'sha boqaveradigan variantlardan ekan, xudo xolasa. Yem deb kerak bo'lsa paqirlatib tashlashaveradi. Bular o'sha yemini yeb ham turgan ekan, xudo xolasa. O'zi tulovi kelib qolibdi qo'chqorlarni. Yemga o'rgangan. Aha. Ozmas yemga o'rgangan. Aha. Olib borib yemni boy berib Mashalloh. boqishaveradi. Aka, buni soni nechta ekan? Soni 20 dona. Soni 20 dona, ha? 20 dona, hammasi qo'chqor. Qo'chqorlarni ham go'zallar, obunachilar, garbonoslarni qarang, kelishgan quloqlari. Xudo xolasa, bir so'z bilan aytganda qo'yni tozalaridan mana obunachilar boqaman deb qo'yliqqa haligi qo'chqorliqqa boqaman degan obunachilarimiz uchun mana. Bir bo'ybasini ham bir o'lchab ketaverik. Nima? 90 plus ekan aka. 90 santimetr do'raylik. Hop, qulog'ini ham bir o'lchab o'tib Qulog'ini ham ketaylik. o'lchab qo'yaylikmi? Hop, bir o'lchab o'tib ketish, shu qo'y ham o'zgacha qo'y ekan. Yo'q, nima teskari. Mana obunachilar. Necha chiqyapti? 20 santimetr. Mana obunachilar. Qo'chqor ham go'zal, ideal. Xudo xolasa qo'y qo'chqor qo'ylarga qo'shib qo'yib qo'chqor qilib olaman deganlarga obunachilar. 90 plus chiqdimi bo'yi bu? Ha, buniki shunaqa chiqdi. Endi eng kichkinasi ham bitta o'lchab ko'ramiz. Eng kichkinasi ham bitta qani bir tortib ko'ring, o'lchaylikchi. Qaysi biri eng kichkinasi? Qaysi kichkinasi? Mash bo'lsa kerak. Mana shuni o'lchay. Shu qo'y ham o'zi boshqacha qo'y ekan. Qarang, yuzlari Eng kelishgan. kichkinasi ham go'zal. Xullas, Mana obunachilar. har tomonlama go'zal qo'chqorlar. Mana. Eng kichkinasi ham 86, 85. Xo'p. Nechaga beramiz aka bo'ybasini bularni? Bo'ybasi 90 plus minusga beraveramiz. 90 plus minusga, xudo xolasa, ha? Yemicha sog'lik salomatligi o'ta go'zal. Yuzi ko'rinib turibdi, xudo xolasa qo'ydi ham. Muammosi yo'q. Aha. Yana sinov muddati bor, ha? Bir hafta sinov olishaveradi, uka behijolat. Mashalloh, obunachilar. Xo'p, aka, buni nima deymiz? Qo'yavering, ketaversin mayli bitta. Bunimi narx-navosimi uka? Narx-navosini nima Narx-navosi deymiz? bir joyga bo'lsa bularni 6 milliondan Rasulkasini besplatно yetkazib olib beramiz. 6 milliondan, ha? 6 milliondan. Telefon qilsa mayli, xayr sunnatiga o'tirib beramiz. Aytganimiz bo'lmaydi, nima emas. Aha. Mana obunachilar. Xayr sunnatiga o'tib beramiz. Mana qo'chqorlar qaranglar, garbonoslar kelishgan, o'ta go'zallardan mana. Xo'p, aka, mana qarang, buni 6 million demang, Rivojin aka. Endi 6 million o'zi yaxshi. asli asli yaxshi, asli yaxshi narx, asli yaxshi narx. Bo'yi ham yana hazil ekan, mana Ko'rinib turibdi. Plus minus. Qo'chqordan muammosi yo'q, qo'chqordan muammosi yo'q. 85 chiqyapti, uka. Men qarang. Kichkinasi. Arzonchi nomingizga yarasha bo'ngda, ha, eng yaxshi qo'ylar chiqmasa endi buni 6 million deb bermang, tashlab o'xshat aka. 200 mingdan kam 58 58 bor bor aka. Baraka topsin. 5 million 8 ming so'mdan. Доставка si. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi, ha? Оптом emasmi? Доставка si besplatно. O'zbekiston. Mashalloh, obunachilar. Mana buni qo'chqorni qarang. Xo'p, Mana hammasini yuz tuzilishlarni, kalla garbonlarni bir qator o'zi o'zi bular aka oldidan ham orqadan ham to'lov kelgan ekan, ha? Ha, ichida bir dona qorasi bor. Bir dona qorasi bor. Bir dona qorasi bor, ammo qora ham o'zi ham go'zal lekin. Элитный variantdan ekan, ta qorani ham. Bir dona Shuni ham bir bo'yini o'lchab ketaveraylik, mayli. Qorasini o'lchamadik degan odam bor. Bo'ldi. O'lchamadik degan odam bor, obunachilar. Buniki ham o'sha mana aka, 90 ga borib turibdi, 85 plus. Mashalloh, go'zal. Xullas, hammasi go'zal. Xo'p, Xohlasa, og'a odam zo'r baraka topadi-ku. Rivojin aka, men qarang, Bonus qilamiz. 58 demang tahading, chiroyli bitta. 58 o'zi yaxshi narx. Yaxshi narx, yaxshi narx. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga besplatно. Ketaveradi, ha? Keyin endi yana bitta bonus qilamiz-ku. Bonus qilganda ham o'sha shokka tushirib qo'yguncha odam obunachilarni. Mayda chuda qilmaymiz. Mayda chuda. Olishsin, baraka topsin, ota-onangga ming rahmat deb duo qilib qo'ysin. 5 million 500 ming so'mdan ketdi доставка Samarqandgacha besplatно. Og'a odam 5 million 500 ming so'm obunachilar. Mana sizlar uchun bo'lyapti. Bo'lganda ham sizlar uchun. Bu aka o'sha aytdi, narxni do'ndirib, arzon qilib, yo'lda cho't chiqib beramiz degan mana bu odam narx bo'yicha anaqa bo'lmaydi. Yo'q, Tolish men bo'lmaydi, qarang. tosh bo'lmaydi. Ota-onangga ming rahmat deb yozib, kommentariyaga duo qilgan insonlar uka bitta olishsan, beshta olishsan, оптом narxi. Оптом narxda tanlab olishaveradi, ha, plusi yo'q. Yo'q, plusi yo'q, tanlab olishaversin. Ana obunachilar. Bo'ldi, bo'ldi, mana zo'ridan bo'ldi. Obunachilar bosinglar, olinglar, qo'ng'iroq qilinglar. Qurbonlikka boqib, Xudo xolasa yaxshi daromad qilaman degan obunachilar uchun tavsiya qilamiz. И sovliqlarga qo'shib o'zim qo'chqor qilib olaman degan obunachilar uchun ham. Qo'ng'iroq qilaverasizlar obunachilar. Mana obunachilar, 3-partiyamizga ham o'ta go'zal tozalardan xudo xolasa mana obunachilar. Rivojin aka, Odamjon to'rtovlari, xudo xohlasa- tozalaridan chiqdi mana Ha, obunachilar. to'rtovlari chiqadi. Videoda oxirigacha kuzatib turilsa uka, Hop. ana shuni toza o'sha liniyali qo'chqorda olaman degan obunachilar uchun ikkita zot yo'nalishi ham bor. Unaqasidan ham bor, ha? Xo'p aka, bu yerda soni nechta ekan? Soni 24 dona. 24 dona. Bu yosh oyliklari? Yosh oyliklari aka, bulardagi 9 oylik atrofida. 9 oylik atrofida. Hammasi Go'zal qo'chqor. obunachilar, go'zalligini qarang. Quloqlari, yuz, garbanoz hamma yo'q kelishgan mana qo'chqor. Hop aka, bularni bo'y basti qanaqa ekan? Yo'l Bo'y basti. bastlarni videoda olib o'lchaveramiz. Mana. O'lchaveramiz. Mana obunachilar. 80 plus. 80 plus. Hop. Ushla yana. Ushlayverchi. Ham 80 80 plus. Garbonosini qarang obunachilar, qulog'i ham kelishgan qo'chqor. Uka 80 plus tushyapti. 80 plus, hop. 80 santimetrga ham olish olsin. 80 santimetrga ham olish olsin. Hop aka, buni Narxi bir joyga bo'lsa uka qisqa o'lunda qilamiz. qisqa balonda qilaylikchi. 5 million so'mdan 24 tasini olganga uka ketdi dastlabkisi Samarqandgacha besplatni. 5 milliondan. 5 milliondan. Telefon qilsa mayli xayr sunnatga o'tib ham beramiz uka. Aytganimiz bo'lmaydi. Aytganimiz bo'lmaydi. Aytganimiz bo'lmaydi. Magazin emas u. Xayr sunnatini bitta o'xshatib aytinchi rivojini aka. Telefon Telefon qilishadi. Xudo xohlasa ishni bitiramiz xudo xohlasa. Hech kim ishi bitmay qolmagan u, lekin baribir partiya partiya ozmas narx tushib keladi, ha? Ya o'zi narx tushyapti. Mana bundan oldingi partiya ham 5,5 dan chiqargan bo'lsak 500 mingdan tushib qo'yibman uka. Asli ko'ngling sezib turibdi, ko'nglim sezib turibdi yana. Holatiga qarab. Asli holatiga qarab, to'g'ri. Holatiga qarab. Lekin 5 million so'mdan narx qo'yapmiz mana. 5 million so'mdan hech qaysi bozorda bermaydi-da jon uka. Bermaydi, to'g'ri, to'g'ri mana. Mana mana shu qo'zni ham uka. Ha, buni Mana shu qo'zni ham 5 millionga chiqadi bermaydi-da. Bermaydi, siz berasiz-da. Bekorga bekorga arzon, bekorga arzonchi bo'libsizmi? Ha, qarang, keyin. Telefon qilsa o'tib ham Telefon beramiz, qilishadi, mana. aytganimiz. Telefon qilishsin, telefon qilishadi. Shashiltirib Bir qo'ying. joyga olsin, mayda chuyda qilmaymiz. Ota-onangga ming rahmat ulg'aygan kunda obunachilar, olgan odam duo qilib qo'ying, na. To'ppa to'g'ri. Hech bo'lmasa olmasangiz ham ko'ryapsizmi? Ma'qul kelgan bo'lsa duo qilib qo'ying, Duo qilib bo'ldi. qo'ying obunachilar. 5 million emas, 4 million 800 emas, 4 million 700 ming so'mdan olgan Bor odam bor baraka ekan. topsin. 4 million 800 ming so'm. Men shu narsani 4 million kutgandim. 700 ming. 4 million 700 ming so'mdan. Men shuni kutgandim, bilardim. Mana obunachilar 4 million 700 ming so'mdan bor bor aka. Agar hammasini bir joyga olishadigan bo'lsa, xayr sunnati bor a. Xayr sunnati O'tadigan bor, joyi bor. Bo'lmaydi, magazin emas. Dastavkamiz qayergacha boradi? Dastavkamiz Samarqandgacha besplatni. Hop, Samarqanddan u yog'iga kelishilgan holatda yetkazib olib. kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Xo'p. Xo'p, Bu bu yerga ma'lumot berib ketaylik. Xo'p, qani? Ukamjon, bunday buni optim hammasini olgan Samarqandgacha deyapmiz. Hop. Bitta ikkita vodiy bo'ylab besplatni obunachilar to'g'ri tushuninglar. Bitta ikkitani Toshkent Samarqandga jo'natib berilmaymiz-da. To'g'ri, to'g'ri. Jo'natgan foydasini ham olib ketib zararga tushib ketib qoladi. To'g'risini aytish kerak-da. Haligi aytadi, egardan to'qima qimmat tushadi deb o'shanda bo'ladi O'shaning obunachilar. uchun, ha, bitta ikkita vodiy bo'ylab besplatni, 5 ta olishsa Toshkentga besplatni. Samarqandga 10 ta olishsin, 8 ta olishsin besplatni yetkazib olib borib beramiz. Bo'ldi, gapimiz yo'q ekan. Mana navbatdagi partiyamiz obunachilar. Son 5 dona ekan a Soni rivojga. 5 dona, 2 dona qorakashdan, bir 3 dona sarig'idan. Sariq variantlarda. Xo'p aka, bularning yosh oyliklari Yosh oyliklari 8 oylik atrofida. 8 oylik atrofida. Bularni bu 5 dona hozir narigilarga qo'shilsak bo'laverardi. Hop, Lekin endi hali son ko'payib ketmasin deb qo'shmabdi. Qo'ylarni adin-adin bir ko'rib olishlik uchun. Ha. Obunachilarimiz qiynalmasin. Qarang, Xo'p, uka buni 5 tasini bonus qilib beramiz. 5 tasi bonusni ketadi, ha? 5 tasi bonusga ketadi. Bitta Olgan odam bir sirli qilib duo qilib qo'yishadi. Duo qilishadi. Endi bitta aytingki, Narx navosi uka mana. mana 40 Dastlabkimiz Toshkentgacha besplatni olgan odam baraka topadi. Baraka duo qilib topsin. qo'yishadi. Xo'p, 4 million 300 ming so'mdan. 4 million 300 ming Ketdi mana obunachilar. Endi buni asli yakkalab olishga tavsiya qilmaymiz. Bu yuzi 5 dona. Bordi agar endi bo'ladi-yu, bo'ladi. Bir kishi olishadi, obunachilar, bir kishi olishadi uka. Bularni o'zi bu Bir kishi olsa olsin, Aha. bonuslar bo'lyapti. Bu buni 47, 46 ni kamida chiqaysiz bozorda ham bermaydi uka. Endi mashalloh obunachilar Ko'rganlarni qo'chqorni umuman ko'ring. bermaydi. Просто endi 5 ta alik uchun bonus, mayli, Bonus. Sheytigacha Sheytigacha kuzatib turgan obunachilar uchun. Optim narxida buni qo'ya olmaymiz. Ochiq aytaylik. Ha, to'g'ri. Xo'p, yaxshi. Obunachilar qo'ng'iroq qilinglar. Demak, xayr bor agar hammasini bir joyga olishsa. Hammasini olsa, общий summadan oz-moz xeyrisini qilib beramiz, uka. Bo'ldi. Qo'ng'iroq qilaverasizlar obunachilar. Xo'p, mana obunachilar, biz kutgan onlar va sizlar kutgan onlar keldi mana obunachilar. O'zi 2 dona o'sha zot yo'nalishda tozalardan. Buni ma'lumotini o'sha akamizni o'ziga beramiz, o'zlari bir chiroylab yoritib berasizlar aka buni. Xo'p, Rustamjon, Hop. bu hop. To's to's 7 to's to's to's. oylikqa bormagan qo'zi. 7 oylikka bormagan qo'zi, 7 oylikka mashalloh. bormagan, yetib bormagan. Go'zalligiga ahamiyat bering obunachilar. Har Ha? tomonlama quloq jaylashuvlari, dumba razrezlari, yuz, garbonoz, xullas har tomonlama kelishgan bir qator ko'rsatib qo'yarim. Aha. Toza simjun, toza elitniy varianti. Arashanda ham sortovoylari, sortovoy. Obunachilar. Xudo xolasa, og'on odam zo'r baraka topishadi. Aha. Oq yuzli, oq quloq. Bular hozir demak go'z qo'zi ekanda bular ha. Sakkiz uch. Bu 7 oylikqa bormagan qo'zi. Mashalloh. Jani. Tozasini obunachilar. Jani. Buni o'sha qo'chqor, qo'chqor qilib olaman degan obunachilar uchun-da endi ha buni. Monta sherik ketib qoldi. Buni o'sha urug' yo'nalishga o'zim tarbiya qilaman degan obunachilar uchun. Aha. Aslida buni real Mana aytish obunachilar. kerak, ko'rsga o'zim ishqiboz bo'lib olib qo'ydim. Aha. To'g'risini aytaman. Xo'p. O'zim ishqiboz bo'lib olib qo'ydim. Endi to'g'ri shuninglar endi оборот sal kamayapti. Ishonchim iloji yo'q sotaveryapti obunachilar. Obunachilarga ham bo'lsin-da bunaqasidan. Mana yuz Obunachilar. tuzilish. Quloqlar ham butun, Qulog'i butun, qulog'i Ikkoni kelishgan, ham yuzi qulog'i ham but-butun. garbonoslari mana kelishgan obunachilar. Mana garbonoz. Mana oldi ko'kraklarni ham. Mana oldi Inshaalloh. ko'kraklarni ham. Og'on odam ham xudo xolasa zo'r baraka topib, inshaalloh bulardan orttirgan farzandlari zo'r bo'ladi xudo xolasa. Va buni bir bo'ybasini ham o'lchab ketaveraylik, shu yoshligini aytdik o'zi. Ha, bo'ybasini ham bir qator ko'rib qo'yamiz. Xo'p, mana obunachilar. 85 ga boryapti. O 80 plyus qolishi. Buni ham 80 plyus kelmaydi, ha? 80. 82, 83, 80. 80, 80 ga olishaversin uni ham. 80 ga. Xo'p, mana Ha. obunachilar. Yurish turishligini ko'ring. Qo'ydi ham o'sha geroylaridan. Obunachilar. Og'a odam bori xudo xolasa yillar davomida eslab boqib yurishadi. Xohlasa vistikaga olib chiqamiz deysa, vistikaga ham tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladigan o'zi qo'chqorlar. Oyoq qo'li kelishgan, yuz garbonoz, разрез lari ham kelishgan. Xullas har tomonlama. Har tomonlama kelishgan. Xo'p aka, buni endi har tomoni kelishgan qo'ydi. Qo'yib ey, uka. Aha. Aytamchi endi bitta chiroylilar. Hammasi narxida. Narxida. To'g'rimi? Hop. Narxi uka mayda chuda qilmaymiz. Aha. Ochiq oydinga bu qo'chqorlarni 2000 dollarni kamida bermaydi. Kami 2000 dollar bo'lmasa 3000, 4000 shunaqa 5000 deyapsiz. Unaqa 2000, 3000 emas uka. Qisqa va lo'nda qilib qilamiz. 1000 dollardan ikkoni 2000 dollarga beramiz. Jup olishsa 2000 dollar. Hop. Donalabga kelishamiz. Donaliqqa kelishamiz. Jup Donalabga olishga 2000. kelishamiz. Ha, jup olishsa 2000 dollarga telefon qilishsa Oz-moz xayr sunnatiga o'tib beradi. Sunnatiga xayr sunnatiga beramiz. Mana obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hop. Shu bilan endi syomkamiz yakunlandi xudo xolasa. Syomkamiz yakunlanadi. Obunachilar, Keyingi syomkalarda ko'rishguncha. Sizlar uchun qo'ng'iroq Sog' qilaverasizlar. bo'ling, salomat bo'ling.